Kundalik kun sistemasida ota-onalarni aktivizatsiya qilish uchun sinf rahbari o'zining login paroli bilan kiradi. Ish stolini bosadi. Ish stolini bosgandan keyin ota-onalarni tanlaydi. O'ng tarafda ko'rish belgisini bosadi. O'quvchilarga kiramiz. O'quvchilar orasidan biron o'quvchini familiyasini ustiga bossa, shu o'quvchini profili ochiladi. Shu profilda qarindoshlar bossa, qarindoshlar sifatida biriktirilgan ota-onasini familiyasini yonidagi qalamchani bosamiz. Bu yerda login va parol berilgan. Birinchi marta foydalanish uchun, registratsiyadan o'tish uchun login va parolni yozib olamiz, vaqtinchalik parol. Keyin shu sahifadan chiqish bilan chiqib ketib, sinf rahbari o'zini profildan chiqib, qaytadan kirishni bosib, ota-onani logini va vaqtinchalik bir martalik berilgan parolni kiritamiz. Ota-ona haqida ma'lumotlar berilgan, to'g'riligini tekshiriladi. Agar xato ketgan bo'lsa, shu yerda o'zi to'g'rilasa bo'ladi. Keyingi turmasini bosamiz. Elektron pochta kiritiladi. Xohlasa o'sha o'zini maktab pochtasini kiritsa ham bo'ladi yoki ota-ona pochtasini yozib olgan bo'lsa, elektron pochtasini kiritsa ham bo'ladi. Keyingini bosamiz. Yangi parolni kiritamiz. Shu ota-ona o'zini ismini kiritsa ham ixtiyoriy o'zi esda qoladigan parolni kiritish kerak. Shartlarni qabul qilaman, qoldirishga qo'yamiz. Bajarilni bosamiz. Ota-onani yangi o'sha o'zini har doim foydalanadigan paroli va bu registratsiyadan o'tgan hisoblanadi.